Assalomu alaykum hammaga. Mana katta ikkimiz tayyor bo'ldi. Qonun tormozda qilindi. Hamma narsa sarginal qo'yildi. Paralarigacha. Diski maholasi endi ketyapti diski taqishga. Paroklari ham original qo'yildi. Hop, orqasiga keladigan bo'lsa, orqasidan paralar o'zgardi. Shu kunasat kelib, original qo'yildi. Yamdorlari patxonida qilib, bu muzdayapti yonadigan qilindi. Bu kamera qo'ydi. Katta to'g'ri kamerasi. Maholasi mashin cho'kib chiqdi. O'zi kam yurgan, 17 kun yurgan mashina ekan. Katta yurakni qo'qib beramiz, xohlasa. Shunday qilinglar. Ko'ngillarimizdan yozib qo'yamiz.